Balık boşidan sasiydi degen gapni eshitgan baliqlar kuniga iki mahal boshini yuvishni boshlab, lekin dumini yuvishni esdan chiqarib yuborishdi. Baribir foydasi yo'q. Assalomu alaykum. Efirda Akula Kulformatsion dasturi. Mikrofon qarshisida semli boshlovchingiz Kaminai Kamtarin Yulduz Usmon. Biz boshladik. Bizda qiziqarli ma'lumot. Bilasizmi? İnternet bo'lmasdan oldin ham blogerlar bo'lishgan. Faqat u paytda ularni safsatabozlar deb atashgan. Mehmon kelsa eshikdan, mezbon chiqib ketar teshikdan. Mehmonga kelishni bilganlar vaqtida ketishni ham bilish kerak. Toshkentdan uy olib, maqtanib qo'ygan Elyor do'stimizni talabiga binoan tayyorlangan lavha. Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Xudoga shukr. Mana Nodir aka, belingizga qo'yvasiz. Voy voy voy. Mana yana bitta. Hozir o'zingning uyingda bor-ku, orqangga qancha yastiq qo'ysang ham shunda yarashaverar ekan. Maza bo'ldi. Nodir aka, mana uyli bo'lding. Endi zo'r bo'ldi. Yangi televizor olamiz. Uylarni chiroyli qilib remont qilamiz. Yangi xontaxta olamiz, oyoqlar nariyoqdan chiqib qolmaydigan. Qotta olamiz. Zo'r bo'ldi. Zo'r narsalar olamiz. Hozir bilasizmi? Chiroyli pardalar urfga kirgan. Bo'ldi. Endi asta-sekinlik bilan qilaveramiz. O'zimizni uy-ku. Endi nima qilsak ham endi yarashaveradi. Endi ko'chkoronni olib u yoqqa ko'ch. Kvartirant kelib hayda borib bu yoqqa ko'ch. Narsalarni olib bu yoqqa ko'ch. Ey, sichqon chiqmas iniga g'alvir bog'lar dumiga degan gap bor-ku. Xuddi shunaqa yashadik-da. Nodir aka, keyin to'r burchi lyustra olaylu. Xohlaganingni olamiz. Asta-sekinlik bilan xohlaganingni olamiz. Sen u yoq bu yoqlarni yig'ishtirib ol. Men inamdan suyunchi olay. Qishloqdagilardan. Alo! Ali ko'tarmabdi-yu, xursandchilikda. Alo! Hayna, assalomu alaykum! Qandaysiz? Ha! Ena, tabriklang, uyli bo'ldik! Uyoldik, ena, uyoldik! Ha, bir xonali Chilonzordan, ha! Shunday zo'r bo'ldi, ena! Qo'ni-qo'shnidan, qarindosh-urug'dan suyunchini olaveringizlar! Shunday zo'r bo'ldi, ha! 16-chi kvartal Chilonzor, ha. 42-chi domdan. Aha. Xo'p, mayli ena. Sog' bo'lingizlar, kengizlar. Xo'p. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Kelinglar, kelinglar. Ostonada ko'rishmaylik, Chimkentda ko'rishamiz. Ay bula. Gap yo'q, gap. Muborak bo'lsin xonadonlar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Qani? Qani o'zingizdan bo'lsin. Kelaverdik quruq qo'l bilan. Sog' bo'linglar. Qani? Aytinglar, aytinglar. Mehmondan, mehmondan. Mana shu uylarda mehmonlar ko'paysin. Amin. Katta-katta to'ylar bo'lsin. Boshqa nima deymiz, ha? To'g'rimi? Yashang, zo'r bo'lib qolinglar. Yaxshi keldinglarmi? Yo'lda charchab qolmadinglarmi? Rahmat. Omon bo'linglar. Rahmat. Qishloqdosh, yangi uylar muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Toshkentda uy olishdi ham o'zi bo'lmaydi. Ha, endi qo'ldan kelgancha 12 yil deganda erishdik ham uyga ham. Mana bu 15 yildan beri qishloqda uchastka ololmay. Ko'rdingmi? Ha, shunday o'zi bo'lmayapti uy qurishdi. Xotin choyobki. Ha, bo'ladi. Bizga ham nasibsin shunaqa uy olish. Ha, olinglar, olinglar. Hammaga nasibsin. Sen Toshkentda nima qilasan? Ishing qishloqda bo'lsa. Toshkentda ham bolalarim katta bo'lib qolar. Qani, o'g'illarim. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qani olib keldingmi? Yaxshi. Kelin, yaxshimisiz? Charchaganingiz yaxshimisiz? O'z yaxshimi? Zab yaxshi qilsizlar-da. Rahmat. Endi yurardik Toshkentga kelib qiynalibdi, to'g'risi. Hali mehmonxonaga bor, hali u yoqqa bor. Ko'cha qolib ketgan paytlarimiz ham ko'p bo'ldi. Shunday, shunday. Shunday, shunday. Endi o'sha mehmonxonani pulini Nodirjonga beramiz. Lekin bu olmaydi. Olmaydi. Vijdonli bola bu. Shunda hazil qilasiz-da. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Bu chuysizlarniki. Rahmat. Sog' bo'linglar. Endi yaxshida foydamiz tegsa. Endi bitta qishloqda o'sganmiz. To'g'risi-da. Qishloqdagilar hammasi salom aytib yubordi. Nodirjon, rahmat, rahmat. Nodirjonni so'rab qo'ydi. Choyda oling, qani. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Oh.
Assalomu alaykum Sayidjon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz o'masiz? Kelinglar, kelinglar. Charchamayapsizlar? Yaxshi kelibsizlar. Maro bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Qani kiringlar qani. Maro bo'lsin. Kiring, kiring. Bemalol. Alo. Akrom, yaxshimisan? Kelib qoldingmi? Ahvol qani? O'zi keldingmi Sobir Rahimovga? Urushini qara, zo'r holatda bola. Ey, jim turinglar, gaplashyapman, ey. Xo'p, xo'p. Ey, menga qara. Chilonzor degan joy bor. O'sha yerga kelasan, taksiga tushuntirasan, aytasan. 16-kvartal, 16-kvartal, 42-chi dom. Chilonzorda ekan, shunda ikkita shashlik olsam, qornim ochib ketdi. Bitta kola ham aytvora qolgin, jo'ra. Ha, adashmay kelgin. O'shandan to'g'ri kelasan. Nima qilay, xayr? Yo'lda kelishinga muzda ichimlik olgan, bitta tarvuz ham olgan. Tezroq kelding? Ha. Ha, pasta sotyapti tarvuz. Ha, kelaver, kelaver. O'zim chiqib kutib olaman. Ahvol qanday? Bolaligini ko'rganmiz. Ha. Ve gapni bo'laverasizlar. Sen o'zing tushib kelsang nima qiladi? Rostdan ham. Ha, endi mehmonga kelganmiz deyman-da. A bu senga mehmondorchilik otangning uyi degani emas-ku, e? Endi qayerda yotamiz? Qanaqa ish qilamiz? Hay, nima qilamiz? Mana shu yerda yotamiz endi. Sabr qil, bir kunda ketar. Xo'p. Nospas olib kelyaptimikan qishloqdan? O'zing tushib kelsang bo'ladi-ku. Ha, endi 4-chi etajga kim chiqib tushib yotadi? Qo'y. Choyni. Xo'p. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sog' bo'linglar. Hozir, hozir. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisizlar? Elbek aka chaqirdilar. Ha, Elbek. Ha, kiringlar, kiringlar. Keling, keling, keling. Kiring. Assalomu alaykum. Hojatxona qayerda? Hojatxona? Hojat mana. Kiring siz, ha, mana. Ay! Xodir xona qaysi biri? Mana. Ajoyizga o'ting. Tur. Hey, hey. Bering yo'q. Xotin. Xotin. Yaxshi yotibsanmi? Qo'rqmayapsanmi? Yo'q. Kelaymi? Uyat ko'r kalla ishlidimi? Balkonga chiq. Hey! Men qara, hey. Pasportingni olib chiq, mehmonxonaga ketamiz. Ko'ring. Pasportingni olib chiq. Yo'q, ko'ring. Ha, qo'shni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz qo'shni? Sog'lig'ingiz yaxshi, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi, tuzumisiz? Rahmat. Ishlaringiz tinchmi? 3-4 kundan beri kiraman, chiqaman, shu yerda yotasizlar. Biror yordam kerakmi? Haliga. Yo, uy to'la mehmon qo'shni. 15 kundan beri ketmaydi. Mana shu yerga keldi, boru. Keti uzilmaydi. Unisi balasaga, unisi ishga, unisi o'qishga. Shunday jonga tegdi bor-ku. Ey, shunga nima qilishni bilmay o'tiribman. A, bo'pti unda bizniki. A, biznikida mehmonlar bor edi-ku. A, biror qo'shmay qarang. Qo'shni, shu mehmonlarni siz maklersiz-ku. Ha. Uyni sotamiz deb biror narsa qilaylik. A, kelishib men makler bo'lib uyni sotganday bo'lib chiqarib olish kerak. Xo'p, bitta yordam qiling. A, bo'ldi, yordam kerak ekan-ku. Bo'ldi, xo'p, qo'shichilar shunaqa payt asqodatda. Ey, sog' bo'ling. Qan, ket. Keling aka, keling. Uzurda, uzur.
yaxshi o'tiribsizlar? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimisiz. Ha, mana shu yer. Aka, mana shu uy, mana balkon, mana oshxonasi. Tualet va bu yoqda aka. Buni bilasiz. Shu uchun aka, nima deydi? Shunga o'xshayapti. Planirovkalarni bilasiz-ku. Xullas shu uy. Ha, menga yoqdi. Bo'ldi, xo'p, naqd kelishgan holatda beramiz. Demak, bugun bo'shatasiz. Bugun notariusga borib, ha, bugun notariusga boramiz. Dokumentlarni qilamiz, uyni bo'shatsanglar keyin. Yo'q, aka, bugun uzri. Bo'shatasizlar. Mehmonlarimiz bor. Ertaga, aka, ertaga bo'shatamiz, aka. Bir kecha ruxsat bering. Yo'q. Qanaqangi makler bu, ey? Qayerdan olib kelding, ey, bu maklerni? Ey. Biz ham o'qiganmiz, biz ham bilamiz, qonun qoidan, to'g'rimi? Ha, bilamiz. Qarindoshim. Ey, uyni notarius qilingandan keyin, uyning egasi bir oydan keyin uyni bo'shatib chiqib ketish huquqiga ega. Ey, biz ham bilamiz, qishloqdan kelgan deb past ko'rinmaydi. Qanaqa birov, ey, birov unaqa qilib chiqarib yuborish mumkin emas, qonun qoida bo'yicha. Qonun ustiga bir oyda biz ancha-muncha ishlarimizni qilib olamiz, to'g'rimi? Keyin ketsak ham bo'laveradi. Ha, ketdik, ketdik. Ha, o'zingizga gaplasha olaman, xo'p. Bunday qilmanglar-da, Nodirjon. Ha, endi Nodirjon, bizda ham safarimiz qaridi. O'tirsanglar bo'laydi, qolsanglar bo'lardi, shunday o'rganib qolavdik. 1-2 hafta bo'ldik, ozmi, ko'pmi? Shunday uy hovullab qoladi ketsanglar. Endi o'rgangandik, ey. Ha, endi ancha turib qoldik o'zimiz ham. Xijolat bo'lib qoldik mana. 1-2 hafta bo'lib qoldi kelganimizga ham. Mehmonli uy bozordir, mehmonsiz uy mozordir deydi. Shunday o'rganib qoluvdik-da. Endi bormasak Nodirjon duo qilib. Mana bu yer xotinlar bor-ku, Saidjonlar. Bular ham 1-2 kun doktorga ishi bor ekan. Ha. Yo bugun yo ertaga ular ham qaytadi. Ha, mushkul oson bo'lsa ushlardi ham. Qaytsa o'zlaring bemalol bo'lib qolasiz. Ha, rahmat. Endi bitta duo qilamiz endi. Xotin. Hala ber. Ke, ketishayotgan ekan bitta duo qilaylik. Omi. Jimotri. Chimolet chimolet. Omi. Mana shu uyga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Iloyim, iloyim. Mana shu uyda mehmonlarni keti uzilmasin. Iloyim. Katta-katta to'ylar bo'lsin. Mana shu uylaring mana hozir 2 xona-ku. Keyingi yillarga 4 xona, 5 xona bo'lsin. Rahmat. Bizga ham 30 ta, 40 ta, 50 ta mehmonlar bilan kelib ketish nasib qilgan bo'lsin. Katta to'ylar bo'lsin. Xush kelibsiz. Rahmat sizlarga. Shunday xafa qilyapsizlar. Bir tursalaring bo'laydi-ku. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ketdi. Vau, xudoga shukr, xotin. Endi oyog'im to'g'ri cho'zdim-da. Ketgan rost bo'lsin. Suv bo'lsa farsh kerak edi. Tosh otsang ham baribir bularga. Mana qara. Ana ikkita er xotindan ham qutulib olsak, keyin mazza qilib dam olasizlar xotin. Bitta choy qo'y xotin. Ha. Obbo, kim bo'ldi yana bular? Voy. Ye, ye. Yaxshimizda tinchlikmi? Nodirjon, uzrda. Ishimiz hal bo'lmadi. Ha, aka, yana 3-4 kunga cho'ziladigan bo'ldi. Kel, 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 kiraver. Shunaqa bo'lib qoldi endi. Kelaveringlar, bemalol, bemalol, kiraveringlar. Kelinglar. Suv yo'q qoring. O'zimizni uyda tasavvur qilaveringlar endi. Yaxshi bo'pti. Shunday o'rganib qoluvdik, zerikib o'tiruvdik. Otni qayga boylay, afandim? Tilimga boyla, tilimga. Degan joyi shu. Biz davom etamiz. Ertalab chap tarafingiz bilan tursangiz, bilingki bugun sizning kuningiz emas. Kun siz uchun og'ir bo'ladi. Sizning kuningiz ertaga. Agar o'ng tomoningiz bilan tursangiz, oshig'ingiz olchi. Bugungi kun sizniki. Agar umuman oyoqqa tura olmasangiz, demak siz kecha zo'r ichgansiz. Xotinni erkalamoq erkakning ishi. Erkalikni ko'tara olmay, sindi xotinning tishi. Xotinini erkalagan erkak bilan xotini ajrashmoqchi bo'lyapti. Nega bunday bo'ldi? Erkalash aybmi? Voqea qanday sodir bo'ldi? Siz ham qiziqyapsizmi? Marhamat, unda bizni diqqat bilan kuzating. Hurmatli jabrlanuvchi, nima uchun siz turmush o'rtog'ingiz bilan ajrashmoqchi bo'lyapsiz va turmush o'rtog'ingizning ustidan shikoyat qildingiz? Nima uchun? O'rtoq sudya,
Ajrashishga majburmi? Nega ajrashishga majbursiz? Axir tunukun televideniya orqali, radio orqali, internet tarmoqlari orqali oila muqaddasligini, oilani asrab-avaylash kerakligini tunukun bong urib gapirayotgan bo'lsak, xotin-qizlar qo'mitasi tinmasdan shuni ustida ishlayotgan bo'lsa, nima uchun siz endi mana shu shuncha ish qilayotganda ajrashmoqchi bo'layapsiz? O'rtoq suvchi erim meni har doim mushukcham deydi. Nima deydi? Mushukcham deydi. Ha endi nima? Xotin erkalab mushukcham deb chaqiramanda. Boshqa nima deyishim mumkin o'rtoq suvchi ya? Ey, tinchlik saqlansin. Ha nima qildi? Nima qildi mushukcham desa? Ha, nima qildi? Mana xotinimga mushukcham deyman joyi kelsa, maymuncham deyman, ilon, anakonda deyman. Begemot degan paytlarim ham bo'lgan. O'zi ham begemotda edi. Ha, siz ham mana shunaqa deysizmi? Biz xotinimizga farzand deymiz, onasi deymiz, xonadonimiz bekasi deymiz. Ha. Ya, u kishiga erkaklik xususiyati yo'q ekan. O'rtoq suv deb bo'lmay ekan u kishi. Suv jarayonini chalg'itib buzishga harakat qilmang. To'g'risini aytayapman-da. Endi men qarang. Singlim. Nima qildi? Nima qildi mushukcham desa? O'rtoq suvchi, shunchaki mushukcham desa mayli. Tepalikdan mushukcham tashlab yuborsa oyog'i bilan tushadi. Qani seni sinab ko'raylik deb 3-chi qavatdan tashlab yubordi. Mana hamma joyimni qarang. Yolg'on o'rtoq suvchi. O'rtoq suvchi, hamma ayb o'zida. O'tgan safar tashlab yuborganmi, tuppa tuzuk oyog'i bilan tushgandi. Bu safar o'zi tipirchalab xalaqit qildi. Keyin noto'g'ri tushdi. Senga necha marta aytganman? Bo'ldi. Tinchlik saqlasin. Ya, odam ham shunaqa bemehr, axloqsiz bo'ladimi? Bo'ldi, talabingiz qondiriladi. Endi eringizni o'zini pishakcha qilamiz. Mushukcham. Ha, bunaqangi erkalagandan ko'ra, urgan yaxshi. Biz davom etamiz. Damas haydovchisi liftga chiqsa ham odam to'lishini kutadi. Dorboz dorda yurayotib aksirib ketdi. Pastdagilar sog' bo'ldi işte. Lekin kech bo'lgandi. Diqqat, diqqat. Maska taqing. Shaharda red bo'lyapti. Rais buva yaxshilik qilaman deb yomonlik qilib qo'ydi. Nega bunday bo'ldi? Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Hey, bizdan talab qilishadi maskani taqinglar deb. Mana maskani taq. Ha bizga kerakmi? Odamlar ham aytganini qilmaydi. O'lja keldi. Maskani taq. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Fuqaro yaxshimisiz? Maska qani o'rtoq fuqaro? O'zi magazinga chiqqandim. Biz ham o'sha chora tadbirlari ko'rish uchun ko'chaga chiqqanmiz. Hozir ko'ryapsiz, respublikamizda karantin qoidalari kuchaytirilgan hamma yoqda. O'zingiz xabaringiz bor. Do'konga chiqqanda piyoz olgan aka. Sizga o'xshaganlar ko'p bo'lyapti. Mana biz tadbir bo'yicha kuzatyapmiz. Hamma ko'chaga chiqqan, uydan chiqqan. Yaxshi, majburiy. Komandir, sog'lig'ingiz yaxshimi? Mana men bu uyda turaman. Mumkin emas. Ism familiyangiz nima bo'ladi? Bayonotnoma tuzamiz sizga. Mumkin emas. Ism familiyangiz, shaxsiyatingizni tasdiqlovchi hujjatingiz qani, bering. Aka. Yo, yo, nimaga? Nimaga? Nima qildim aka? Hujjatingiz bormi? Qo'lingizni olib ketyapsiz-ku. Qochmay turing-da. Qo'lingizni olib, qarshilik ko'rsatmang. Qo'yib yuboring, qo'yib yuboring aka. Qarshilik ko'rsatmasdan chiqib qochganim yo'q. Hurmatli fuqaro. Bo'ldi, men shu yerda yashayman. Qani qayerda turasiz? Do'konga chiqqanim, men bu yoqda turaman. Do'konga chiqqan deganda maska taqib chiqish kerak deb aytilgan-ku. Ha, 8-chi qavatda. Qani isbotlaysiz? Aka, borib o'zingiz so'rab keling, xohlasangiz o'zim borib yuring, birga borib kelamiz. Yo, yo, men o'zim so'rab kelaman. Ushlab tur, qo'yib yorma. Bo'ldi, tez borib keling. 40-chi donmi? Yumshoqroq ushlang, yumshoqroq. Tur, qochib ketmasin. O'zi buni qilib ketadi. Tez borib keling. Qimirlama. Mana mahallalar ham obod bo'lay deb qoldi ana. Yaxshilab ishlaylar. Ey, qara ko'zingga qara. Gap yo'q. Kechirasiz, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Shu yerda yashaysizmi? Ha, ha. Ha? Mahallan rais shu yerda. Mahalla rais, yaxshi. Kechirasiz, men bu 40-chi dom, 2-chi podestda Elbek degan bola turadimi mana shu yerda? Ha, Elbek mi? Ha, Elbek Shukurov. Tanisiz? Yo'q, aka, unaqa bola yo'q bu yerda turmaydi. Shu yerda turmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bu yerda umuman Elbek degani yo'q. Rostdan shu mahallaning raisimisiz? Raisman men mahallaga. Hech unaqangi Elbek degani turmaydi bu yerda. Kichkina bolachalarni ham Elbek degani yo'q aka. Ha, aldadim aka.
Bopdi, bopdi, charchamanglar, rahmat. Aniq turdingiz. Yo'q, yo'q, aka. Bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, yo'q, yo'q. Rahmat, charchamanglar. Qaraylar. Tijlimigan? Ha, qochib ketmadimi? Ha, mana ushlab turaman. Yo'q, bu yoqda. Aytdingiz-ku, mana shu turaman deb. Qanaqasiga? Shu yerda turaman, tuhmat qilmaydi. Elbek, familiyam. Mana hammadan so'radim. 8-domda yashayman-ku. Men mahalla raisidan so'radim. O'sha ham tasdiqladi gapimni. Unaqa Elbek degan bola umuman tanimayman dedi. Nimaga tanimaydi? Hamma biladi-ku, butun mahalla taniydi, aka. Yo'q, yo'q, aka, unaqa narsalar o'tmaydi. Aldaymizni aldagan bo'lishi mumkin ular. Mana sherigingizni jo'nating. Ishonmasangiz, ha, borib kelsin. Aldamayapsizmi? Yo'q, aka, yolg'on gapirmayman-ku ko'chada, ye. Bor tekshirib kel. Yosh bolaga o'xshayman. Qani, men hozir borib kelaman. Bor tekshirib kel. Komandir ushlab turing. Qattiq tortmanglar. Qarshilik ko'rsatmang. Qani qarshilik ko'rsatgan? Qarshilik ko'rsatsangiz, bayonnoma tuzib yuboraman hozir. Bunaqa bo'lmaydi-ku. Aldayapsiz, men borib keldim-ku. Yaxshilab, ha. Hech qanaqa kamchilik topilmasin, ha. Tekshirib olaman. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Valaykum assalom. Zo'rmisiz? Rahmat, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Uzr, bezovta qilaman. Biz bir odamni qidirib yurdik, Elbek Shukurov deganni. Elbek? Shu domda turaman deb adres bergan. Aldagan bo'lishi mumkin. Sizga aytayapman-ku, bu yerda E'dan boshlanadigan birorta odam yo'q. Aniq yashamaydimi Elbek degan odam? Yo'q, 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 aniq. Uzr. Mayli, rahmat. Bo'lsa aldamayman-ku. Bezovta qilaman. Mahalla raisi qachon aldagan? Sog' bo'ling. Ha. Sog' bo'ling. Tijlaymi ki aşk kılıp? Şunay... Şu yurda yaşayayım mı? Aslan o şu yurda yaşasayız. Doğru düşünüyorum, kop getirdi. Bu oldu, Elbek Shukurov diyen bu damda yaşamasakın. Hayır, o şu yurda duramam beni. Ne mi? Ne mi? Ne mi? Ne mi? Ne mi? Ne mi? Uşak kolundan yür. Az cereme turla gelinden kim? Boş kaldı mı diyen bunu sen? Assalomu alaykum rais bu. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Qalaysan? Charchamayapsizmi? Zo'rmi? Charchamayapsanmi? O'zingiz yaxshi. Zo'rmi? Ey, men qara. Sen borku bitta oshga tushding. Nima deyapsiz rais bu? Hozir kayfiyat yo'q hozir. Qo'ying. Men qara, sen nima ishlab boshlayapsan, ey? Ikkita milisa keldi. Bir yerda turmay devordim. Bitta osh qilib berasan endi, ha. Mana senlar mahalla ishlamaydi, ishlamaydi deysalar, mana ishlayapmiz. Ves mahallaga qilib berasan oshni, tushundingmi? Bo'lmasa qamalib ketarding. Turmay devordingizmi? Ha, bu yerda turmaydi devordim, ha. Qaraylar, hey. Rais buva qosh qo'yaman deb ko'z chiqarib qo'ydi. Bizda keng xabar. Agar chiroq ey so'zi bilan o'tsa, bilingki hojatxonada kimdir qolib ketgan. Sizga biznes qilishni o'rgataman degan biznes konsultantlar aslida o'zlari biznes qilishayotgan bo'lishadi. Sizga biznes reja kerakmi? Marhamat, unda bizning biznes konsultantimizga murojaat qiling. Hozirgi lavhamiz biznes konsultantlar haqida. Re. Hey hey. Qay. Qay. Ye. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Qanday bo'lyapti chorva? Chorva qanday bo'lyapti? Ha, bo'lyapti. O'tiribsiz. Re. A bu 20 tagina qo'yingiz bormi deyman? Nechta bor bu yoqda chorva? Ha, 20 ta. Aka, menga bitta fikr bor, taklif bor, taklif. Mana shu 20 ta qo'yingizni 500 ta, 1000 ta qilib berishimni xohlaysizmi? Tushunyapsizmi? Bu qo'ylar ko'paytirishingiz kerak. Buna qilib oyoq cho'zib yotgan bo'lmaydi hozir. Zamon rivojlanib ketgan aka. Zamon rivojlanib ketyapti aka, zamon rivojlanib. A bu odam harakat qilmaydimi? Ey, qarangda. Qanaqadir sizni qo'lingizdan katta-katta ishlar keladi aka. Sizni ko'zlaringizda shijoat bor, shijoat. Mehnatdan qochmaysiz aka. Harakat qilishingiz kerak. A bu 20 ta qo'y bilan odamni 1-2 bo'lmaydi aka. Tushunyapsizmi? Meni tushunyapsizmi? Qarang. Bu qo'ylarni bunaqa qilib bu yoqqa boqib o'tirmang aka. Tushunyapsizmi? Buni qanaqadir bir qo'ylaringizni 20 tadan
2000'te, 3000'te kupaytıradigan yolları var ki. Bana şu yolların sizi urgetkeni kildim, urget hemen. Bana bu somonlarını yiyip koyular, bir olada koy semiradı mı ki inakem? Bu somonunu yiyip ne mi buladı koy? Ha ki, bunu bir yaşlı joylarga oborib, boqib, semirtirib, bulardan kuzularını olib, ana ondan keyin sotib, chet davlatlarga eksport qilmaysizmi aka? Siz yotishingizni ko'rib, meni ichim kuyib ketyapti. O'shani uchun keldim oldingizga. Sizga maslahat beray, yo'l yo'riq ko'rsatay deb keldim. Bo'lmasa menga zarar emas. Tushunyapsizmi meni? Ha? Tushunyapsizmi? Qarang, hozir men sizga bir yokka bakmayın koyularını, bir yokka. Canvarga rahminiz gelsin. Ve bu canvardan fayda kılın, düşündünüz mü? Koyularını kupaytırış gerek. Kami de bir iki yılda 2000'de 3000'de koyular bulan. Bana şu 20'de koyuları izlen. Kompüterim ne yok ama? Bana. Bana, karan. Kompüterim ne yok ama? Koyuları izli, kayırga bakış gerekliğe hazır. Yam yaşıl, vadi dala top bir ama. Düşündünüz mü? Vadi dala. Yam yaşıl, bana şu bu, tamam. Hozir bunu chiri Sputnik orqali internetga ulayapman. Dasturlash tizimini kiritayapman. Tushunyapsizmi? Shu darajada zamon rivojlanib ketdi aka. Mana, mana ulandik. Mana, mana. Yashil maydonni ko'ryapsizmi? Yashil maydonni. Qarang. Bir yuzi 20 gektarga yaqin ekan. Mana shu yashil maydon. Bu qo'ylar borsa bilasizmi? Yo'qmi? Maza qiladi, maza qiladi. Mana yoniga qarang. Su içiş için bana anhoram ötken, gördünüz mü? Suda karayın tınıklığını, gördünüz mü? Bu kuyularını uşa çoyga barış gerek, uşa manzilge. Şimdi bu kuyularını uşa çoyga barış için demek yol gerek, yol. Biz yolunu izleyemiz hake, yolunu. Karayın, bana, turtta yol çıktı. Karayın, karayın hake. Siz gayetiyem mi? Karayın, turtta yol çıktı. Gördünüz mü? Kuyularını o barış için manzilge. Mana birinci yol. Birinci yoldan bor bo'lmasa kerak, qarang. Burilar bor, ko'ryapsizmi? Cheri Sputnik orqali men qizil narsachalarni ko'ryapsizmi? Buri turadi, tushundingiz-a? Ikkinchi yo'lni ko'ramiz biz. Mana ikkinchi yo'l. Ikkinchi yo'l botqoqlik ekan aka. Botqoqlik bor bo'lmaydi ikkinchi yo'ldan ham. Xo'sh. Mana aka. Uchinchi yo'lni ko'rdik. Demak, uchinchi yo'lda qaroqchilar bor. Üçüncü yol bilen hem boru bulmaydı. Hazır törtüncü yolunu kuramız. Mana törtüncü yol. Kurduyuza. Tekiz asfalt. Bu yol bilen kuyular izdi. Furala katlendigen yol iken. Furaga ortası uşa vadiylikke oborup koyup gelaz kuyular izdi. Karapski aka bir yılda, bir yıl ya iki yılda boyup gitaz. Milyarder boyup gitaz aka. Siz katta katta işle kılışız gerek. Düşündüyüze aka. Kurduyuza. Mana kurduyuza. Aka, mana. Mana shunaqa biznes qilish kerak, tushundingiz-a? Men bu qo'y zo'r ekan-a. Endi bizni xizmat haqqimizga shu qo'yni berasiz, olib ketaman. Men qara. Ha, aka. Sen ana u biznes maslahat beradigan konsultantmisan shunda? Ha. Shunaqa? Qayerdan bilyapsiz? Birinchidan. Ha. Çakırmasam ham uzun keldin. Ha. İkinciden. Uzun savol berip, uzun cevap beryapsan. Ha. Üçüncüden. Ana o koymaz. İt o. Ha, it mi? Ha, o it. Koyla bana bir oda, bana. Dörtüncüden. Ana o sen etken susan bile yerler. Klasır kılıp bir varılıyor. Koy bakışı da yok. Ha. Qo'ymas mı bu? Yo, itu it. Ha. Bir qo'y bersangiz yaxshi bo'laydi-da. Konsultatsiyani borib, o'sha shaharga borib ber, xo'pmi? O'shalarga o'tasan, ha. Sodda deb o'ylagandim. Pixini yorgan cho'ponlardan ekansiz-ku. Qure! Tez yordamga ishga kirish uchun suhbat. Uzr, kech qoldim. Tabriklaymiz. İşga olindingiz. Mayli telba denglar, mayli devona. Nahot sevgi gunoh, bizlar gunohkor. Gulni bulbulidan aylab begona, kimni baxt etar bo'lding? Ey Laylo, xayr, salomat bo'ling. Mikrofon qarshida sevimli boshlovchingiz Yulduz Usmon bo'ldi. Xullas, bo'pti.